Agar haqiqiy ikki sevishganlar bir filmda suratga tushsa, qandaydir noqulaylik paydo bo'ladi, chunki ko'p shaxsiy ishlar sodir bo'lishi mumkin. Biroq Shohrux va Kajol kabi ikki do'stlar suratga tushgan filmlarda esa mo'jiza yaraladi. Men birinchi marta Shohrux va Kajolni ekran ortida O'g'irlamagan kelin filmida ko'rganman. O'shanda ularni er-xotin deb o'ylaganman. Kajol juda ham yoqimli ayol, agar bilsangiz. Ayniqsa yonida Shohrux bo'lganda. Shohrux va Kajol muhabbat timsoli hisoblanishadi. Ekranda ular haqiqiy sevishganlardek. Siz Shohruxni Kajol bilan yurgan vaqtida ko'rmagansiz. Agar u Kajol bilan yursa, qandaydir boshqacha bo'lib qoladi. Shohruxning filmlardagi eng sevimli jufti, ya'ni partnyor ayoli bu Kajoldir. Men bolaligimdan faqat Shohrux va Kajol ishtirokidagi filmlarni ko'rib katta bo'lganman. Shunday ekan, ular bilan birga ishlash men uchun juda ham sharaf. Shohrux va Kajol hind kinosining oltin juftligi desam ham to'g'ri bo'ladi. Men Shohrux bilan Kajolning do'stligiga qarshilik bildira olmayman, chunki Shohrux Kajolning hayotiga mendan oldin kirib kelgan. Shohrux bilan Kajol turmush qurishlari kerak edi deb o'ylayman. Mening o'ylashimcha Shohrux bilan Kajol aynan Raj va Simran bo'lish uchun tug'ilishgan. Shohrux Kajolning himoyachisi. Men ishonchim komil, Shohrux yonidaligida Kajol o'zini himoyalangan his qiladi. Odamlar shunchaki Kajol va Shohrux birga yashashlarini xohlashadi, biroq ularning do'stligiga hech qanday sehrni tenglashtirib bo'lmaydi.